To'la hamma xohlagan narsam bor, energetikam xohlagan narsam bor, мороженое xohlagan Menga qara, Humo, hozir man ham ko'tdan ishlasam, klientim ko'payib ketadimi? Sevadiganlar? Yo'q, agar, masalan, hozir qizlar bor, то есть tanishlarim bor, kapalaklar deylik. Ularga klientlar kelyapti, koreyslar kelyapti, tushunasizmi? Koreys, xitoylar kelyapti, xitoylar bosib ketdi o'zingcha. Mana shular kelyapti, men групповой xohlayapman deyapti. Menga hozir даже u tomonlama kelyapti, lekin 400, 300 beraman deyapti, tushunyapsizmi? Bir marta отказ qildim, как раз o'zimda klient bor-da. Отказ qildim. 400, 300 dollar, tushunyapsizmi? Bir soatingizga. Yo'q, man pulini tushundimu. Bitta qiz uch nima? Boshqatdan. Bitta qiz, ikkita o'g'il. То есть men o'g'ilni orqasidan sikaman, u koreys yoki xitoy yoki русский, u jalab sikadi, tushundingizmi? Mana shunaqa bo'ladi. Shunda uniki yaxshi turadi. Tushundingizmi? Shunaqa guruh. To'g'ri. Unaqa odamlar ko'payib ketgan, men bilmayman, tushunmayman, nima yetishmaydi, nima xohlaydi. Menga nima, men pulimni olaman, всё, xuh menga. Qolgani mushuk. Amini yalaydimi, ko'tini tiqadimi, xuh menga. Bizga rahmat ekan, 8 oy ko'rmay yashayapmiz. Endi yosh organizm xohlaydi. По-любому xohlaydi, любой odam xohlaydi, ishoning, yosh organizm. Yo'q, shunaqa. Sabina. Ha, eshityapman. Muzikasi o'chiring, нахуй. Nima deyaptikin ana? O. Shunday baxtli kentavr bu. Ha. Hozir. Biram baxtli kentavrsan. 4 minutda qolib, 4 minutda keladi. Qara, sanga yurak beryapman kentavr. Yo, sanga mana beraman, baxtli ayolsan sen. Kiyib ol boshingga, asalim. Agar qaranglar, mikrofonlarni ochib kuliverib yoki parod qilsanglarga ishonanglar. Umuman qaytib asab buzilib qoladi. Unaqa narsani bilmaydi bu. Просто mikrofonni o'chirmak, eshit. Chiqaman, ochishga bu tomonga qarataman, bu tomonga qarataman telefonimda. Iltimos, просто zaryadkada bilab buni kichkina sal pastroq qilib, buni ko'rinmaydigan yerga qo'yishim kerakda. Ha, shunaqa qil, ha, okey, nima meni videoga olyapti deb o'ylamasan. Shunga aytyapman-da, odamim yo'q qilmay deyapman. Bunday pastroqqa tushiryapman. Ko'rinmasmikin, ha? Bunday qilib qo'yaman, ko'rachcha. Eshitiladimi kesilgan degan savol. To'xtab turchi, hozir eshitkizdiraman. Salom.